Qurbon hayit bayrami kirib kelishi munosabati bilan Divano mebel showroomida 50% gacha chegirmalar. Birinchi bo'lib narxlari bilan tanishtiramiz. O'zbekistonda shov-shuv bo'lgan beskarkas mebel Xitoyda ishlab chiqarilgan varianti. Narxi 3 900 ming so'm. 50% chegirmada 1 950 ming so'm. Yong'oq va турецкий materiallardan foydalanib ishlab chiqarilgan Riga modeliga 45% chegirma. Ushbu дизайнерский komfort modeli 50% chegirmada. Yong'oqdan ishlab chiqarilgan Francesco stol stullari 44% chegirmada. Rossiya materiallaridan ishlab chiqarilgan Polo yotoqxona to'plami 27% chegirmada. Divano showroomida faqatgina fabrika mahsulotlarini topasiz. O'zbekiston, Turkiya va Rossiyadagi eng sifatli mebellarni olib kelishadi va shu sababli o'z mahsulotlariga 12 oydan 18 oygacha kafolat berishadi. Divanoda material va rang tanlovlari eng ko'p bo'lgan showroomlardan biri. Yetkazib berish va o'rnatib berish shahar ichida bepul. O'zlarida esa 5 yillik servis xizmati ham mavjud. Manzil: Farg'ona shahar San'at saroyi, Media parkda shundoq yonginasida. Yandex lokatsiyani sizga yuborishim uchun kommentariyaga "manzil" so'zini yozib qoldiring. Mebellar haqida, chegirmalar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun ekraningizda raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling.